umuman olganda respublika bo'yicha 4 millionga yaqin aholi orasida yurak qon tomir kasalliklari aniqlangan bo'lib, kriz berib insultgacha olib borishi mumkin agar shu e'tiborsiz qoldirilsa. Ko'pchilik xalqimizda bir g'alati tushuncha bor. Mana рабочий давление muncha. Допустим, 140 yo 150, 160. Risk faktoriga kiradi. O'sha qon tomir kasalliklari xavfini oshirib yuboradi bir necha karraga. avtoavariya desak, u 40 ta erkakda to'g'ri keladi. Travmalar deydi. Yurak qon tomiri bo'yicha 291 ta erkakda masalan o'lim holati bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun mana sizlar bilan navbatdagi suhbatimizni boyagi kardiologlar bilan birga davom ettiramiz. Demak, qalampirda chiqqan ma'lumotlarni o'qib eshitiraman. So'nggi 5 yil ichida yurak qon tomir kasalliklari 20% ga, hatto yoshlar orasida ham ko'paygan. 40 yoshdan yuqori aholining 20-25% da gipertoniya alomatlari mavjud. Demak, umuman olganda respublika bo'yicha 4 millionga yaqin aholi orasida yurak qon tomir kasalliklari aniqlangan bo'lib, umumiy aholining 12% ni tashkil etadi degan hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Demak, bugungi mavzuni tanlaganimiz bejiz emas. Demak, xalqimiz orasida shunaqa stereotiplar bor. Boyagi qon bosimiga qarshi dorilarni faqat qon bosimi chiqqanda ichadi yoki esiga tushib qolganda ichadi. Bu mutlaqo noto'g'ri narsa. Bizlar mana bugun kardiologlarimiz bilan mana shu borada to'xtalib o'tamiz. Qolaversa, mana shu bir ikkita raqamlar bor, o'sha raqamlarni ham sizlar bilan bo'lishib, sizlarga taqdim qilamiz. Demak, bugun kardiologlarimiz Javohir tibbiyot markazining kardiolog vrachlari Abdullayev Bobirjon hamda Norbek Samadovlar yosh kadrlarimizdan. Demak, bugun sizlar bilan mana shu hayotiy mana ko'rib turganlaringizdan nima savollar bilan murojaat qilishadi, qanaqa noto'g'ri tushunchalar mana xalqimiz orasida aniq qilishgan. Qolaversa, masalan, men ham oldimda o'pka bo'yicha murojaat qilishadi. Yuragingiz tekshirtirganmisiz? Yuragingiz sog'lom degan, ha, EKG qiluvdi, sog'lom deydi. Vaholanki EKG qanchalik darajada bizga nima deydi? Ishonarli yoki to'liq ma'lumot beradi va hokazo va hokazo. Endi suhbat davomida yana savol kelaveradi. Agar o'sha bizlarni ko'ruvchilarda qanaqadir fikrlar, taklif, mulohazalar bo'lsa, marhamat yozishsa biza bog'lanamiz. Like, comment, share, subscribe uchun tashakkur bildiramiz. Demak, Boburjon, mana Norbekjon, endi ekolaringizga endi gapirib aniq ketaveramiz. Mana yurak qon tomir kasalliklari hozir bizada endi Qashqadaryo demaymiz, Javohir markazimizga murojaat qilganlar orasida holat qanaqa, ko'proq qanaqa yoshdagilar murojaat qilishyapti? Ular bilan gaplashganda nimaga ko'proq ahamiyat berish kerak? Shu to'g'risida bir to'xtalib o'tsanglar. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, Javohir Med kuzatuvchilari. Javohir Med klinikamizga ko'pincha yosh kattalar, oxirgi vaqtlarimizda yoshlar, mana o'qishga topshiradiganlar, o'sha milliy xavfsizlikka, aviatsion institutga topshiradiganlar, arterial davleniyani oshishi, yurak sohasidagi og'riqlar bilan yoshlar ko'p murojaat qilib qoldi. Arterial davleniya o'zi 140 mm sinov ustun va undan yuqori bo'lganda arterial davleniya deyiladi. Ko'pchilik xalqimizda bir g'alati tushuncha bor. Mana рабочий давление muncha. Допустим, 140 yo 150, 160. Menga sezilmaydi-ku, davleniyam 150 bo'lsa ham deb ko'p mana shunaqa noto'g'ri fikr bilan kelishadi. Aslida arterial davleniyani 140 mm sinov ustundan oshdimi, уже buni gipertoniya kasalligi sifatida qarab davolashni boshlash kerak. Agar yoshlarda shunaqa bo'lsa-chi, yoshlarda gipertoniya, arterial gipertenziya bo'ladi va u ikkilamchi bo'lishi mumkin. Ko'pincha bo'qoq kasalliklarida, ayollarda endokrinologik muammolarda bu narsa
simptomatik arterial gipertenziya ko'rinishida Mhm. namoyon bo'ladi. Bunday holatlarda siz gipertoniyani emas, uni kelib chiqish sabablarini chuqurroq o'rganishingiz kerak va o'shanga qarshi kurashishni maslahat bergan bo'ladi. Keyin shu o'rinda hozir endi replika anada ketaveradi. Mana ko'pchilik mana davleniyasi borlar mana kiyib o'tib limon choy ichishni odat qilishadi. Bu qanchalik darajada foyda qiladi? Tushiradi qon bosimini ma'lum bir darajada, lekin mana bu zlakashni xavfli shu kriz holatlarida ham shu limon choy yoki kigot bilan shu muammoni hal qilishga urinishadi. Bu qanchalik darajada to'g'ri? Mana shu borada ham bir tomoshabinlarimizga aytib o'tib ketsanglar. Demak, bizada o'zi ko'pincha kuzatiladi, xalqimiz orasida mashhur bo'lgan ravnatin degan dori bor. Keyin ommabop hozirgi kunda ishlatiladigan qon bosimi uchun ravnatin, kikoti, limon choy, yana ba'zilar valerianka, karvalol ichishadi. Mana yuqorida sanalgan dorilar va tabiiy usullar ko'proq asab tinchlantirib, xotirjamlik berganini hisobiga qon bosimini tushiradi. Endi agar qon bosimi asabiylash sababli 10-20 ga, ya'ni simptomatik arterial давление bo'lsa, 10-20 atrofida ko'tarilgan bo'lsa, tinchlantiruvchi dori vositalar qon bosimini tushirishi mumkin. Lekin bemorda haqiqiy gipertoniya kasalligi bo'lsa, unda qon bosimi 150, 160, 170 undan yuqori darajada ko'tariladigan bo'lsa, o'sha kikoti yoki ravnatin kabi preparat va o'sha tabiiy usullarga ishonib qolish bu juda katta xavf, juda katta risk hisoblanadi. Kriz berib insultgacha olib borishi mumkin agar shu e'tiborsiz qoldirilsa. Chunki gipertoniya kasalligi bo'lgan bemorlarimiz qon bosimi 150 ga chiqqanda ham sezishmaydi. Mana bizning kuzatuvchilarimiz orasida bo'lsa, o'zlari ham bilishadi va ko'p kelib bizga aytishadi, "Men qon bosim 150 ga chiqsa ham men sezmayman o'zim" deyishadi. Bular o'sha ularda gipertoniya kasalligi borligidan dalolat beradi. Keyin yana bir savol, mana ko'pchilik mana davleniyasi qon bosimi ko'tarilsa mana magneziy oladi-da. Bu endi nima deydi, anchadan beri u odat bo'lib, o'zimiz ham endi vaziyatga kelib chiqib aytamiz. Xalqimiz orasida shunaqa narsa bor, qon bosimimizga nima olib tursa ham magneziy olib turaman deydi. Bunga fikrlaringiz qanday? Bu bilasiz, haligi tish og'rig'i yo appenditsit yo buyrak kolikasi emas, to'g'ri? Masalan, bitta ana olsada o'sha dorini olsada yaxshi bo'lib ketsa, surunkali kasallik bunday olganda. Shunga magneziy bilan qon bosimini davolab beradigan do'stlarimizga nima degan bo'larsiz? Magneziya o'zi aslida standartlar bo'yicha yo'q. U periferitskiy vazodilatator hisoblanadi. Ya'ni qon tomirini kengaytiruvchi. Mana shuning uchun ko'p magneziya ishlatgan odamlar biladi. Magneziyani qilgandan keyin bir odam qizib ketadi. Bu simptomatik lecheniya. Arterial gipertenziya bo'lganda nishon organlarimiz bor, sentralizatsiya bo'lib qoladi. O'sha bosh miya, yurak va buyrak o'rtasida qon aylanib qoladi. O'sha qonni periferiyaga chiqarish. Periferiyaga chiqarib nisbatan tushirish. Bu isbotlanmagan tibbiyot vaqtida bo'lgan, lekin hozir ham juda keng qo'llaniladi. Bundan ko'ra, masalan, kaptopril, holatga qarab farmadipin degan dori vositalari bor. Shularni qo'llagan ma'qulroq deb bilaman. Yana bir savol, masalan, mana diabet kasalligi bor. Diabet oldi holatda yoki glyukozaga ta'minlanadigan buzilish kabi holatda aniqlansa, u qandli diabet emas, lekin belgilar bo'lsa, unga parhez, jismoniy harakat, shunga o'xshash narsalar tavsiya qilinadi. O'zimizda-chi, masalan, qandli boyagi qon bosimi baland insonlarga boyagi ovqatlanish qanchalik darajada rol o'ynaydi? Masalan, yuraversinmi yo oldingida
o'zimizni qizilchamizni yoki go'shtli yog'li qovurilgan narsalarni yeyish kerak emas. Endi gipertoniya kasalligi bor bemorlarda biz asosan tuzni cheklaymiz. Chunki natriy xlor o'sha tuz qon bosimini ko'tarilishiga ta'sir qiladi. Va albatta o'sha yeyiladigan ovqatda ham doimiy o'sha go'sht yeydigan, yog'li ovqat yeydigan, yuqori xolesterinli mahsulotlarni qabul qiladigan bemorlarimizda gipertoniya bo'lsa, demak u risk faktoriga kiradi. O'sha qon tomir kasalliklari xavfini oshirib boradi bir necha karraga. Undan tashqari o'sha jismoniy aktivlik haqida so'radingiz. Albatta gipertoniya kasalligi bor bo'lgan bemorlar o'zlarida sinab ko'rishlari mumkin. Jismoniy aktivlikni o'sha o'zlari ko'taradigan minimumda kunlik har kungi dozani bajarib borilsa, masalan bu yurish bo'lishi mumkin tungi kechki vaqtda yoki yengil jismoniy mashqlar bo'lishi mumkin. Qon bosimini 5-10 darajaga hech qanday dorisiz, tabiiy usulda mana jismoniy harakatlar 5-10 birlikka qon bosimini tushirishi mumkin. Jismoniy harakatda o'zi. Bu kuzatilgan. Jismoniy harakat deganda mana fitness zallarga chiqish yoki piyoda yurib masalan bir kunda yarim soat harakat qilish ham mana shu qon bosimi kasalliklari, asab bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarni ancha-muncha ortga suradi deydi. Shunday. Shu qon bosimida bor bo'lgan bemorlarimizga qanaqa ta'sir qilgan bo'ladi bu borada? Piyoda yurish, men eng ko'p labbisti bo'laman. Shunday, o'sha piyoda yurishni qon bosimi bor bemorlarga tavsiya qilib qolgan bo'lardim. Hattoki buni sinab ko'rishlari mumkin. Faqat endi hozirgi kunda issiq, quyosh botgandan keyin salqinroqda yarim soat, 1 soat ataylab o'sha yurish uchun ko'chaga chiqish kerak. Kun davomida yurdim. Mana shu o'zi demak, men rejam bajarildi deb emas. Kun davomida yurgan bo'lsa ham, uyga kelib dam olgandan keyin kechki uyqudan oldin обязательно yarim soat, 1 soat yurib kelish qon bosimi kasalliklari uchun juda ham foydali bo'ladi. Nafaqat qon bosim, yurak uchun ham foydasi juda katta. Shunday. Demak, mana do'stlar, masalan yurish deganda to'g'ri, masalan uydan ishxonaga, ishxonadan uyga bu endi maqsadli yurish, lekin qolaversa masalan bir havo salqin bo'lgan payt shu sayr deydi-ku, sayr. Masalan siz uydan ishga yoki ishdan uyga sayr qilib bormaysiz. Haligi shaxdan qadamlar yurib boramiz. Shu sayr maqsadda shu kechki payt salqinroqda chiqsa, odamni mana shunaqa stress bilan bog'liq, gipodinamiya bilan bog'liq, turli xil ro'zg'or tashvishlari bilan bog'liq narsalar ancha unut bo'ladi va o'ylaymanki, bu o'sha mana shunaqa noinfeksion pandemiya bilan kurashish mumkin bo'lgan nomedikamentos eng samarali usul hisoblanadi. Shunday. Yana bitta qo'shimcha qilmoqchi edim shu joyga. Hozir gipertoniya haqida, dorilari, davolash turlari haqida soatlab gaplashsak bo'ladi. U juda keng tema. Juda keng tema, keng tarqalgan tema. Odam gipertoniya kasalligi bilan kasallangan odam hayot tarzi va fikrlashini o'zgartirmasa, u kasallik yengadi. Masalan, ko'pchilik mana bizani o'zimizda Qashqadaryoda xalqida shunday narsa bor. To'ylarda yoki masalan bazmlar qilishni yaxshi ko'ramiz. O'shalarni qilib yoki mana erkaklarda spirtnoy ichimliklarimiz bor. Ayollarimizda ortiqcha vaznlarni yig'ilishi bor. Ortiqcha vaznni yo'qotmasdan faqat tabletka ichib yurib yoki faqat shu to'y ma'rakalarda yurib faqat tabletkasini ichib yurish bu xato usul hisoblanadi. Endi yoshlardagi gipertoniyaga keladigan bo'lsak, hozir har xil vape'lar chiqqan, elektronli sigaretlar chiqqan, yoshlarimiz orasida juda urf bo'lgan fast foodlar yoki energetik ichimliklar, har xil sintetический narkotiklar, bular ham davleniyani chiqishiga sabab bo'ladi. Agar kuzatuvchilarimiz orasida mana shunaqa zararli odatlari bilan yashab keladiganlar bo'lsa, birinchi o'rinda zararli odatlarni tashlash kerak. Demak,
yoshlarga masalan hozir Bobur aytganlaridek yurish yoshi kattalarga masalan yoshlarga gipodinamiya bo'lishi mumkin. Ortiqcha vazn yig'ib olgan bo'lishi mumkin. Masalan ko'p yoshlarimizda hozir ortiqcha vazn bilan anavisi bor, muammolari bor. Bunda обязательно masalan suzish sporti, malotravmatichniy sport. Suzish, masalan katta tennis bor, badminton bor. Agar kuchi yetgan darajada. Voleybol bor. Masalan sport degani faqat nima deydi? Tosh ko'tarish yoki zalga chiqish emas. Og'ir jismoniy mehnat talab qilmaydigan, yurakka nagruzka bermaydigan, o'zini fizический tayyorgarligidan kelib chiqib sport. Masalan yoshi katta otaxonlar keladi, masalan bizada ot minaman deydi. Пожалуйста. Masalan suzishga borishimiz mumkinmi deydi. Пожалуйста. Malotravmatichniy sport. Demak, mana do'stlar, demak gipertoniyasi bor odam bu 3-4 ta tabletka bilan emas. Bu birinchi navbatda hayot tarzi. Hayot tarzi ham masalan ishxonadagi stress bilan bo'lsin. Ishni o'zgartirsin. Yoki ishdagi masalan muhitni o'zgartirsin. Qolaversa hayot tarzini o'zgartirsin. Va hayot tarzini o'sha o'zgartirgandan keyin zararli odatlardan voz kechgandan keyin gipodinamik analogiga qilgandan keyin va undan keyin o'sha gipertoniyaga qarshi dorilarni iste'mol qilgandagina biza yaxshi natija olamiz. Bo'lmasa tabletka yozib beriladi, o'sha bemorlar ichadi yoki o'sha yana hayot tarzi o'sha yana ulfatchilik, yana aroqxo'rlik, yana kuchli ovqatlardan iste'mol qilish. Bu hech qanaqangi tarozini bu pallasiga tosh qo'ygandan keyin nariga pallasiga ham tosh qo'yaversangiz, bu og'irlik taroziga tushaveradi. Shuning uchun aytmoq bo'lganimiz, gipertoniya bu nafaqat tibbiy muammo, bu ijtimoiy muammo ham hisoblanadi. Hozirgi tibbiyot bunday olganda faqat biza oqibatlar hamda asoratlar bilan kurashadigan soha hisoblanamiz. Chunki bu nima deganini tushuntirib berishga harakat qilaman. Masalan, gipodinamiya o'sha har xil hayotiy stresslar, o'sha ekologik faktorlarning buzilishi, zararli odatlarning hammasini asorati bular bir kasallikka olib keladi hamda tibbiyot bilan shug'ullanadi. Aslini olganda biza mana shu narsalarga amal qilib sog'lom turmush tarzi bo'lsa, biza eng nima deydi, navqiron, mehnatga to'la, kuchga to'la, aql zehniyatimiz, anaqamiz eng haligi cho'qqisiga bo'lgan payti biza gipertoniya, insult, infarkt kabi asoratlarga shunday yo'l qilib qolishimiz hech gap emas. Shuning uchun bu narsa eng katta ijtimoiy muammo hisoblanadi. Bekorga boyagi gapimni boshida hurmatli prezidentimizni keltirgan raqamlardan boshlamadik. Keyin yana bir narsa, o'sha mana hozir yana bitta raqamlar bor, shuni ham aytamiz. 2024-yil yanvar-sentabr bo'yicha piramid hisobda qon aylanish tizimi bo'yicha birinchi o'rinda o'lim 291 erkaklar, 250 ayollar. Bu deyarli bir xil. Juda katta farq qilmaydi. Qolgan baxtsiz hodisalar, o'simtalar, hazm qilish, nafas olish hamda boshqa kasalliklar bo'yicha o'lim ma'lum bir foizni bergan. Lekin mana yurak qon tomirga bog'liq bo'lgan asorat hamda kasalliklar 5 barobar boshqa kasalliklarga. Ikkinchi o'rinda masalan avtoavariya desak, u 40 ta erkakka to'g'ri keladi, travmalar deydi. Yurak qon tomiri bo'yicha 291 ta erkakda masalan o'lim holati bo'lar ekan. 5 barobar qancha? 6 barobar. 6 barobar. 6 barobar. 6 barobar. Shuning uchun mana bu yurak qon tomirga bog'liq bo'lgan narsalar bu jiddiy har bir kishini o'ylantiradigan narsa bo'lishi kerak. Keyin yana bir savol, mana hozir yuragida muammosi bo'lsa, ko'pchilik aholini bilishadi, EKG qildi, bo'ldi, muammo chiqmadi, bu yuragi ham yaxshi yuraveradi. Bu fikrga sizlarni munosabatlaringiz. Qolaversa, mana bu Holter degan narsalarimiz bor, treadmill degan narsalarimiz bor, Smart degan haligi bir kunlar davomida qon bosimini o'lchaydigan priborlarimiz bor. Ularning roli qanaqa? Ular qanaqa payt tavsiya qilinadi? O'zi umuman olganda
inson bitta ekiga qilgandan keyin o'zini sog'lomman, yuragi bo'yicha xavotirlanmasa ham bo'ladimi? Shu bo'yicha fikrlaringiz. Endi Azamat aka o'sha EKG yurak haqida 10-15% ma'lumot beradi. Ya'ni ha, 10-15% yurak haqida. Agar bu 10-15% ma'lumot berar ekan. Holter bilan solishtiradigan bo'lsak, EKG 10 sekund, 15 sekund davomida yurakni urishini zaps qilib bizga o'sha qog'oz shaklida taqdim qiladigan bo'lsa, Holter kun davomida bir kun 24 soat davomida yurak ishini demak yozib boradi. Demak, mana qaranglar do'stlar, e'tibor beringlar. Masalan, har qanaqangi shifoxonaga borib, siz EKG qildingizmi, eng ko'p bilan 15 sekund Shunaqa. zaps qilish mumkin. Eng ko'p bilan 15 sekund. Bo'lmasa standart 10 sekundda o'sha yurakni bir ishlashini zaps qiladi. O'sha payt yuragi yaxshi. Qolaversa, EKGni kelib, masalan, shifoxonaga o'tirib dam olasiz. Keyin o'tirib yotasiz, keyin EKG xizmat qilishadi. Hech qanaqangi jismoniy aktivlik zo'riqish bo'lmaydi. O'sha payt yurak ham spokойно ishlayotgan bo'ladi. Keyin o'shanda 10 sekund, sutkalik davomida EKG bu Holter monitori bir sutkamiz 87,000 sekunddan iborat. Mana 10 sekund qayerda, 87,000 sekund qayerda. Demak, Holter yuragimizni kun davomida siz masalan tualetga borib hojat qilayotgan payt EKG qilish imkoniyati bormi? Yo'q. Endi misol uchun kundalik hayotda, chunki u ham jismoniy harakat, yo dush, yo endi dushga kirmasa kerak. Tungi vaqtda, tungi 3 da yuragingiz qanaqa urayotgani yoki ovqatlanayotgan vaqtingizda yoki asabiylashganingizda yoki bir o'sha kundalik jismoniy harakatlar vaqtida yurakda o'sha faoliyatini kuzatib borish imkonini beradi. Keyin o'sha Holterda masalan u yozib boradimi, masalan, soat 3 dan 15 ta o'tganda 3-etajga chiqayotgandan yoki tushayotgandan yoki soat 5:30da ujin qilayotgandek. Keyin mana bu yerda askiya haligi o'yin kulgu bo'layotdi. O'shani yozib borish kerak yoki keyin siz o'shandan qarab so'rab olasizmi? Yo'q, o'sha apparatda xulosasini o'sha yozilganini kompyuterda tahlil qilayotgan vaqtda demak biza yurakdagi o'zgarishlarni kuzatib boramiz. Va o'sha o'zgarish bo'lgan vaqtga bemorga savol beramiz. Misol uchun kunduzgi soat 2 da misol uchun yurak tez urgan bo'lsa, o'sha paytda nima faoliyat bilan mashg'ul edingiz? Yoki bemordan o'zidan so'raymiz. Bezovta bo'lgan vaqtingizni tarqatgan vaqtda aytib qo'yamiz. Yozib qo'ying, ertaga o'shanda aytasiz nima bo'lgani, qaysi vaqtda bo'lgani. Shunga asoslanib, o'sha ma'lumotlarga asoslanib tahlil qilib chiqiladi bir sutkalik EKG o'shanga qarab xulosa qilib, keyingi muolajalar o'shanga qarab o'zgarishi yoki ta'sir qilishi mumkin. Yaqinda bir holat bo'ldi. Onaxon keldilar. Onaxon ham endi 55 yosh atrofida, 60-55 atrofida o'zlari o'qituvchi ekanlar, ko'p yillik institutda dars beradilar. Doimiy harakatdalar. Doimiy harakatdalar. Zinalardan chiqib tushib, doimiy jismoniy nagruzka bor. Haqiqatdan energiyaga to'la. Shunday. Nabiralarni endi boyib ko'tarib yuraman degan paytda. Shunday. Endi hayotdagi mehnat qilib, rohatni ko'rayotgan yoshdalar. Boshlangan payt. Shunaqa. Keyin shikoyat qarang. Bizaga oyoqda kuch yo'qligi bilan, oyoqlari holsizlik shikoyat bilan keldilar. Keyin EKG qilib ko'rdik, yuraklarni eshitib ko'rdik. Demak, EKGda yengil o'zgarishlar. EKGda yengil o'zgarishlar. Aytish mumkinki, masalan, o'sha yengil o'zgarishga qarab, yuragingizdan bo'lmayapti deb aytish ham mumkin. Nimadir xohlamadikmi, Holter taqdik xolaga bir kun davomida o'sha aytdik, nagruzka berib ko'ring. O'sha oyog'ingizda kuchsizlik his qilgan paytingizni yozib qo'ying deb aytdik. Ertasiga Holterni ochib ko'rganimizda, demak o'sha tahlil qilganimizda yaxshigina yurakda o'zgarishlar borligi ko'ringan. EKGda ko'rinmadi u, lekin o'sha uyda jismoniy harakat vaqtida demak yurakdagi o'zgarishlar ko'rindi. O'sha onaxonga qo'shimcha tekshiruvlar tavsiya qilindi. Demak, yurakda qon tomirlar 99% yopilish holati, ya'ni tromb turgan ekan. Infarkt oldin olindi. Hozir o'sha oyoqdagi kuchsizliklar ham ketgan, yaxshi yuribdi. Demak, do'stlar, qaranglar, mana buni отдельно aniq chiqaramiz. Mana EKG 10-15% gacha ma'lumot berar ekan. Keyin bir narsa, 55 yoshdan keyin mana endi mana
eshitganmiz-ku, haligi armon bo'lib qoladi, endi hayotni rohatni ko'raman degan payt shunaqa bo'lib qoldi. Mana shunaqa noxush holatlarni olish uchun bir yuraklarni yaxshilab tekshirib, kardiyo chekab, ana shunga o'xshash chuqurroq tekshirib va undan keyin xavfsiz odam o'zini his qilishi mumkin. Haqiqatdan ham 99%. Tasavvur qiling, shikoyatlarni eshiting. Ozgina oyoqlarida holsizlik. Bu yerdagi tekshiruv natijasi qon tomir 99% ga yopilgan. Deyarli infarkt. Deyarli infarkt holati. Demak, esdan chiqmasin, hech qachon mana shu yoshdan inobatga olish kerak. Mana bunaqa shikoyatlarni e'tiborsiz qoldirmaslik kerak. Значит, demak, mana hozir holterni gaplashib oldik. Endi bu holter ham yurakning eng murakkab sohalari, mana aritmologiya, yurakning notekis urishini o'rganadigan sohalarning haligi tekshiruvlarning eng boshlang'ich, eng asosiy tekshiruvlardan bittasi hisoblanadi. Qolaversa, bu kardiologiyada eng murakkab sohalardan biri bu aritmologiya hisoblanadi. Aritmiyani davolovgan kardiolog eng zo'r kardiolog hisoblanadi. Endi u holterni haqiqatan ham juda ham chuqur, kiramiz desak juda ham murakkab joylar juda ham ko'p. Bu holterni xulosasi necha barobar chiqadi? 10 barobar chiqadimi o'zi? Endi u nimasiga qarab, o'zgarishlarga qarab, patologiyasiga qarab, kasalligiga qarab chiqaveradi. har bir 5 ta 6 ta barobar berasiz. holterni javobiga har bitta gapirilgan gapga xulosadagi har bitta o'zgargan patologiyaga EKG bilan javob beriladi. Допустим, masalan soat 2 da yoki 3 da yuragi o'ynab ketgan, fibrillatsiya bergan yoki ekstrasistoliya bergan, politop, monotop, masalan желудочный taxikardiya bo'lgan, hammasini EKGsi bilan chiqarib beradi. Qancha odamni muammosi chuqur bo'lsa, holterda varog'i shuncha ko'p bo'ladi. U masalan aytaylik, yosh yaqinda bir holterda bir qiziq voqea bo'lgan. 97-yil qiz, hech qanaqa shikoyati yo'q. Umuman nima desam, tashqi ko'rinishidan qarasangiz sog'lom qiz. Ayol, qiz emas, ayol, farzandlari bor, o'zi tabiiy tug'ruq bilan tuqqan. Holter qilganimizda yuragi 5 sekundga to'xtagan. Ertalab uyg'onishdan oldin. Odatda normada yurak 2 sekund urmay tursa, odam hushdan ketadi. Morgan Adams Stokes shunaqa edi, shunday hushdan ketib qoladi o'sha momentda. Demak 5 sekund. U lekin uni bir случай из практики kes report qilish kerak ekan. Yurak hozir gapingizni olsam, masalan, endi men kardiologiya bo'yicha haligi literaturani yuzaki bilsam, chuqur aniga qilmayman. Shu literaturada shunaqa случайlar описание qilinganmi shunaqa holatlar? Yo'q. Kam. Buni bir kes report qilib anaqa qilib yoritish kerak ekan narsa. Keyinchi bir kun davomida 24 soat davomida 9 ta shunaqa holat bo'lgan. 9 ta. Eng uzuni shu 4-7 sekund, eng kami 1.8, 1.9 shunaqa sekund. O'zi 0.8 sekund yurak to'xtab turadi, shunaqa. 0.8-0.7 sekund. 0.08. Keyin qarab, u biron narsa sezganmi? Hech narsa sezmagan. Nima uchun kelgan u? Farzandi parok bilan tug'ilgan. Случайный bo'lib qolgan bu ham. To'satdan ochilgan bir nima desam, to'satdan bo'lib qolgan. Farzandni patologiyasi kimdan o'tganligini bilish uchun o'ziga просто holter toptirgan. Holterda уже patologiya chiqib kelgan. Avvalam bo'lgan, уже keyinchalik endi nima bo'ldi deb anaqa qilib kelishgan. Bunaqa holatlar bo'ladi. Ayrimlarda masalan kun davomida vaqti bilan yurak sohasida og'riqlar bo'lib turadi. Masalan, kimdadir tongga yaqin og'riqlar bo'ladi. Yoki eng xavflilaridan biri. Yoki kimdadir ko'pincha yoshlarda bo'ladi, yurak o'ynab tomoqqa tiqilish hissi bo'ladi. Ayollarimizda juda ko'p. Bunday holatlarda yurak diagnostikasini eng zalotoy standarti desak ham bo'ladi, holter monitori. Tushunarli. Demak,
Holterni endi mana qisqacha bo'lsa ham gaplashib o'tdik. Asosiy mana tushunchalarni berdik. Endi yana bitta tekshiruvimiz, muhim tekshiruvimiz bu treadmill test yoki stress EKG deyiladi yoki veloergometrik test deydi. Mana shu uchalasi ham menimcha mana stress test o'zi ikkiga bo'linadi. Veloergometriya, treadmill test. Treadmill test. Buni ham ahamiyat to'g'risida gaplashib o'tsak, chunki hozirgi zamon mana tibbiyot rivojlanyapti. Aksariyat masalan doktorlarimiz shu EKGga qarab bo'lsan, zo'rsan degan xulosa beradi, lekin unaqa emas. Chunki mana sizlarga tomoshabinlar bir narsa o'tmoqchiman. EKGni kelib tinch yotganda olinadi. Unda yaxshi bo'lsa, demak xulosa shunga qarab beriladi. Endi treadmill test mana mashinani olganda ham mashinamiz motori qanaqa ishlayotishini bilish uchun har xil gazni bosib ko'ramiz, manevr qilib ko'ramiz. Shundagina motori masalan yaxshi ishlasa, klapanlari boyaga tiqilib qolmasa, boyaga nima deydi, injektorlar yaxshi ishlasa, motor haqida bir fikrimiz bo'ladi, to'g'rimi? Gazni bosmasak, boyaga mashinaligi taxometri bor-ku, 0.5 da turadi, to'g'rimi? Gazni bosgandan keyin 8 ga qarab ketaveradi. Treadmill test deganimiz, demak, o'sha yurakni o'sha realniy vaqtdagi nagruzkaga javob reaksiyasi. Treadmill testda nagruzka beriladi. Nagruzka постепенно oshib boriladi. Tezlik bilan yuqoriga ko'tarilish. Ikkilamchi holatlar bo'ladi. Treadmillda EKGda aytaylik, EKGda bemorda shikoyat bor. Yurak sohasidagi og'riqlari bezovta qiladi, hansirash bezovta qiladi. Lekin EKG toza. EKGda qilishadi, eho qilinadi, boshqa tekshiruvlar qilinadi. Ayrim payt Holterda ham hammasi yaxshi. Lekin bemorda o'zini shikoyatlari bor. Yurak qon tomir shikoyatlari bor. Shunday holatlarda treadmill test qilish maqsadga muvofiq bo'ladi. Treadmill testda realniy vaqtda nagruzka berib, davleniya va yurakda mutanosibligi tekshiriladi. Nagruzka qancha oshib borgan sari yurakda qisqarishi va unga kerak bo'ladigan oziq modda va kislorod miqdori oshirib borilaveradi. Shunda har xil aritmiyalar chiqib qolishi mumkin, blokadalar bo'lib qolishi mumkin. O'shanga qarab qancha darajada yurak nagruzkani ko'targaniga qarab biz xulosa bera olamiz. Ana bir nima deydi? Hayotiy misollar bormi? Hayotiy misol bizda o'tgan yili Nasaf kelib ketdi. Nasafda bir yigit 19 yoshlilarda o'ynaydi. 7 yildan beri professional futbol bilan shug'ullangan. EKGda qisman o'zgarish chiqqan. Treadmill qilganimizda AV blokada ikkinchi stepen chiqqan. Ikkinchi daraja уже nima deydi? Yurakda tepa va past qismi, shu bo'lmacha bilan qorinchani bog'lab turuvchi tugundan o'sha tugundan impuls yaxshi o'tmay qolgan. Bu narsa muxlislarimizga tushunarliroq bo'lishi uchun jahon Yevropa chempionatida Kristian Eriksonni misol qilsak bo'ladi. Stadionda yiqilib. Bu masalan ko'pchiligimizda shunday fikr bor, sport bilan shug'ullanaman yoki boshqa sport bilan shug'ullangan odam har doim sog'lom bo'ladi degani emas. Bu sog'lom bo'ladi, lekin patologiya bo'lmaydi degani emas. Shunday. Biz hozir 100% sport agitatsiya qilyapmiz. Yo'q, unaqa emas. Masalan, sport bilan shug'ullanish kerak, lekin nima deydi, organizmni organizmni baribir nazoratda ushlab turish kerak. Hozir tibbiyot rivojlangan davr, tibbiyotda masalan kardio check-uplar bor. Shu treadmill testlar bor. Ozgina Holter monitoring bor, ekokardiografiyalar bor. Baribir ming sog'lom odam bo'lsa ham
bir yilda bir marta o'zi uchun ko'ngil xotirjamligi uchun shu 30 yoshdan yuqori insonlarga tavsiya qilgan bo'lardim. Demak 30 yoshdan man bu ertaga man o'zim o'tmasam Yana bitta holat bor Azamat aka. Mana hozirgi kunda ayniqsa ko'paygan. Ko'pchilikda yoshlar orasida ham, ayollar orasida ham, ko'proq ayollar orasida ko'p uchraydi. Demak, mana shu yurakka yaqin sohada sanchuvchi og'riqlar bo'ladi deyishadi-da. Xuddi igna suqqanday bo'ladi deyishadi. Mana shu sohada demak, o'sha ko'krak tagida, ustki qismida, kurakda og'riq bor deyishadi. Xalqimiz orasida mana shu demak yurakka xos bo'lgan og'riq degan tushuncha shakllanib qolgan. Shu og'riqmi demak yuragim og'riyapti deb vahmaga tushadi. Bizga ko'p murojaat qiladigan bemorlarimiz ham shunaqa shikoyat bilan kelishadi. Demak, biza mana shu holatda EKG bilan ajratib bo'lmasa, albatta treatment qilishimiz kerak. Обязательно qilish kerak. Shunday. Yurakdagi kasalliklar yurak dinamik a'zo bo'lgani uchun tinch holatda yuzaga chiqmasligi mumkin kasalliklar, lekin nagruzka berib ko'rilganda ajratib olsa bo'ladi. Og'riq yurakdanmi yoki yurakdan emasmi? Shuning uchun tavsiya qilgan bo'lardik, treadmill test albatta Samadov aytganlaridek 30 yoshdan o'tgandan keyin hech bo'lmasa 2-3 yilda bir marta. 40 yoshdan o'tgandan keyin har yili. 50 yoshdan o'tgandan keyin balkim o'zi treadmill qila olmay qolishi ham mumkin agar shu paytgacha yaxshi tekshirtirilmagan bo'lsa. Demak, mana treadmill test bilan mana holtirlarni gaplashib o'tdik. Demak, mana yillar davomida qon tomirlarimiz mana ateroskleroz bo'lib, yillar davomida yopilib ketadi. U birdaniga bir kunda yopilib qoladigan narsa emas. Masalan, mana hozir yoshim 40 bo'lsa, hozir qancha bu 35% yopilgandir menda. Endi bu irsiy moyillikka bog'liq. Sizni ovqatlanishingizga, irsiy moyillikka bog'liq ko'proq. Masalan, ota-onasida agar yosh paytda infarkt bo'lgan bo'lsa, demak, uni farzandlari albatta o'sha yoshroq vaqtda tekshirtirib qon tomirlarini nazorat qilib turishi ma'qul. Oilaviy dislipidemiya degan kasallik bor. O'sha yog'larni almashinuvini buzilishi. Qonni yog'li bo'ladi, yopishqoq anaqa bo'ladi. Shunday. Yog'larni nazorat buzilgan organizmda. Endi hozirgi bu narsa kamayib qoldi. Avvallari yoshlikda ko'p eshitganmiz. Faloncha uyga kelibdi-da, ishdan kelibdi-da, yotib bo'lmay qolibdi. Ko'pincha yoki masalan 25 yoshda, 30 yoshda, 40 yoshga borib bormasdan yurak kasalligi bilan yaqin qarindoshlar o'sha amaki, tog'a, xola, ammalarda o'lim bo'lgan insonlarda ko'proq e'tibor talab qiladi ular. O'sha lipidni spektrlarni ko'rishimiz, eho qilishimiz, treadmill qilishimiz yoki mana shu EKG qilishimiz, umuman kardiologni qattiqroq nazoratini talab qiladi. Shunday holatlar bo'lganda. Unday bemorlarda ko'proq mana shu aterosklerozga moyillik ko'proq bo'ladi. Aterosklerozga moyillik o'z navbatida shu infarktga, insultga olib boruvchi bir xavf omili hisoblanadi. Bu endi masalan yoshga bog'liq emas, hayot tarziga ham bog'liq, anamneziga ham bog'liq, masalan nasliy anonsiga bog'liq, uni psixoemotsional holatiga bog'liq, juda ko'p faktorlarga bog'liq. Boyagi aytganimizdek, fikrlashni, hayot tarzini o'zgartirmasdan yurak qon tomir patologiyasini o'zgartirish yoki bir anaqa qilib bo'lmaydi-da. Davolash mumkin emas. Demak, mana bu podkast qilishimizdan maqsad bu eng avvalo xalqimizning tibbiy savodxonligini, tibbiy madaniyatini oshirish. Xalqimizning tibbiy madaniyati past bo'lsa, har xil usullar bilan yoki isbotlanmagan narsalarga boyagi bir jiddiy kasallarni davolashga harakat qiladi, aldanib qolishlari mumkin va hokazo va hokazo. Bizning asosiy maqsadimiz shundan iborat. Xalqimizning o'qimishli, madaniyatli, tibbiy sohasida deyman. Shunaqa bo'lsa, ularni hech kim aldolmaydi hamda o'zining sog'lig'iga e'tiborli bo'ladi. Qolaversa, mana shunaqa kasalliklarni oldini olgan bo'ladi. Mana bu yerda menda raqamlar bor, mana
birinchi o'rinda qon aylanish tizimi kasallari bo'lib, ular barcha o'lim holatlarining 57,6% tashkil qiladi. Bunday yuqori ko'rsatkich ko'pincha turmush tarzi, stress, kam harakat hamda sog'liqni saqlash tizimiga bog'liq holda shakllanadi. Demak, qarang, mana o'zlaringiz baho beringlar. Turmush tarzi, stress, kam harakat. O'zi hozir oxirgi vaqtlarda zamon texnikalarimiz rivojlanib, odamlarimiz borgan sari harakatdan cheklanib qolishdi. Hozir biron joyga boraman desak, faqat mashinada, kir yuvamiz desak, mashinada, idish yuvamiz desak, mashinada, uyda supurish desa, plisosda. Hammaga o'zi sun'iy intellekt chiqib qoldi, hammasi uni egallab oldi. Hammasi avtomatlashishni bir oqibati. Shu taraflarini haqiqatan ham texnologiya rivojlanyapti. Ko'p narsalar yengillik beryapti haqiqatan odamzodga, insoniyatga. Lekin uni nojo'ya kutilmalari ham yo'q emasda, bor haqiqatan ham kam harakat, mana shunaqa noto'g'ri ovqatlanish, shu narsalar o'zi ko'payib boryapti. Va albatta, masalan, to'g'ri, mashinada borish yaxshidir, lekin harakatdan shuning uchun odam o'zini harakatini qanday biladi? Masalan, bir smart soatlar yoki brasletlar olish kerak, fitness brasletlar bor, uncha qimmat turmaydi. O'shani qo'yib turib, odamzod har bir inson o'zini kundalik harakatini monitoring qilib olsa bo'ladi. Masalan, charchab bordim deysiz, bunday soatga qarasangiz, siz charchaganingiz kun davomida harakat qilganingizdan emas, balki vaqt mobaynida. Masalan, kun davomida hech narsa qilmasdan o'tirsangiz ham charchaysiz. Tinimsiz yursangiz ham charchaysiz. Vaqt o'tganini bilmay qolasiz, lekin tez harakat. Shundagina siz o'sha soatga qarab o'zingizni sog'lig'ingizni doimiy monitoring borish mumkin. Bir narsani hech qachon esdan chiqarmaylik. Surunkali dard bu Alloh o'zimizdan, to'satdan kelgan dard bu Allohdan. Shuning uchun mana bunaqa surunkali dardlarni har doimo mana mutaxassislarimiz yordamida, bizning yordamimiz bilan bularni oldindan aniqlab, uni samarali davolash kerak. Chunki mana Yevropada ham haqiqatan ham yurak qon tomir kasalliklari birinchi o'ringa turadi. Hech qanaqa demoqchi emasman. Lekin ulardagi kasalliklar bilan bizning kasalliklarning farqi shundaki, ularda masalan yurak qon tomir kasalliklari 1000 ta bo'lsa, ichida 4 ta 5 ta infarkt bor. Bizda 1000 ta yurak qon tomir kasallari bo'lsa, shuning ichida 500 tasi infarkt. Ya'ni biza yurak ishemik kasalliklarni infarkt bo'lib keyin qo'yapmiz. Bu juda bir xalqimizning mana shunaqa o'zining sog'lig'iga bo'lgan e'tiborining biroz yetishmasligidan dalolat beradi menimcha. O'shuning uchun meni fikrim hech bir narsani kutish kerak emas. Yoshimizni hisobga olgan holatda, turmush tarzini hisobga olgan holatda mana bunaqa kardio check-up dasturlaridan o'tib qo'yish kerak. Shunaqa. Keyin bitta qo'shimcha qilgan bo'lardim. Azomat aka, yana bitta o'sha og'riqli mavzuyimiz bor, xalqimizga tegishli bo'lgan. Bizda demak yurakda revmatik kasalliklar ham ko'p uchraydi. Bu yoshlar orasida ko'p tarqalgan va keyinchalik erta yoshda 40-35 yoshda nogironlikka olib keladigan og'ir holatlardan biri. Bu juda og'riqli holatimiz, chunki ayni o'sha kuchga to'lgan paytda nogironlikka olib keladigan holatlar. Xalqimizdan iltimos qilib qolgan bo'lardik, o'sha yosh bolalarni ko'p tishi, o'sha demak karies bo'lgan, tishlarida muammosi bo'lgan bolani tezroq davolatib olish, orqang bo'lmasdan. Keyin ko'p tomoq og'riydigan, anginasi bo'lgan, ko'p shamollaydigan bolalarni demak o'sha davolatishga e'tiborsiz qaramaslik kerak deb iltimos qilib qolgan bo'lardik va o'sha ko'p tomog'i og'rib yurgan bola bo'lsa, ekokardiografiya qilib, shu joyda ekokardiografiyani qo'shib ketsa bo'ladi. Ekokardiografiya qilib, uni yuragini baholab qo'yish kerak. Klapan holati. Shunaqa klapan holati, devorlari, yurakda kengayish bormi, yo'qmi? Chunki o'sha ekokardiografiya demak shunaqa ma'lumotlar beradi bizga. Yurakda klapanlarda muammo bormi, parok bormi yoki yurakda kengayishlar bormi? Demak, mana shunaqa holatlarni baholashga yordam beradi. Buni ham albatta orqang bo'lmasdan ahamiyat beradigan joylardan biri. Demak, menimcha yakunlasak ham bo'lar, anchagina menimcha qiziqarli suhbat bo'ldi deb o'ylayman. Hurmatli do'stlar,
mana ma'lumotlar foyda bo'lsa ulashinglar, kommentariya izoh yozinglar, biza javob beramiz qo'limizdan kelgancha. Yana sizlarni qaysi temalar qiziqtiradi, hozirgi zamonda sizlarni tashvishga solayotgan temalar bo'lsa, albatta yozsanglar, biza o'sha temalarni mutaxassislari bilan, bizada yo'q bo'lsa o'sha mutaxassislarni taklif qilib, mana shu davrada uni suhbatini olib, fikrini olib berishga tayyormiz. Chunki biza sizlar uchun ishlaymiz. Bizani xalqimizning tibbiy madaniyati qancha yaxshi bo'lsa, biz ham shunchalik ishimiz ham yengil bo'ladi. Davlatimizni rivojiga rivoj qo'shganmiz. Chunki hech qachon esdan chiqarmaylik, konstitutsiyamizning birinchi moddasida O'zbekiston ijtimoiy davlat dedi. Ijtimoiy davlatni birgalikda quramiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat Rahmat sizlarga ham. sizga. Vaqtingizni rozi bo'lasizlar. Sog' bo'ling. Rahmat.